Turkiyaning Sanjaktepa rayonida harbiy kazarmaning yonida sodir bo'lgan mashinadagi portlashda 5 nafar kishi jarohat olgan. Ulardan biri ayol kishi bo'lgan. Portlash turk harbiy mashinalari o'tayotgan vaqtda sodir bo'lgan. Voqea sabablari to'g'risida hozircha aniq ma'lumot yo'q. Bundan 2 kun avval Turkiyaning Diyorbakir shahrida portlash bo'lib, unda 3 nafar kishi qurbon bo'lib, 22 odam yaralangan edi. Yevrokomissiya prezidenti Jean-Claude Juncker Turkiya barcha majburiyatlarni bajarish shartligi to'g'risida ogohlantirdi. Turkiya bilan viza tizimi Yevroittifoqdagi shartnoma Anqarani barcha o'z vazifalarini bajara olmay qolsa, vizasiz yurish huquqiga ega bo'lmaydi dedi. Junckerning qo'shimcha qilishicha shartnoma bo'yicha Turkiya terrorizmni qisqartirish kerak. Bu hududda vizasiz yurish uchun qo'yilgan talablardan biri. Kecha Turkiyaning Yevropa Ittifoqidagi aloqalari bo'yicha ministri Volkan Bozkir turkiyaliklarga Yevropada vizasiz yurish huquqini beradigan shartnomadan umidini uzganini e'lon qilgan edi. U Turkiyada terrorizmga qarshi qonunlarni o'zgartirish mumkin emasligini bildirgan.